Birovni uyini chaqirib, eshigi ochiq qolganini kirib kelmaslik kerak. Eng beparosatlik mana shu bo'ladi. Birovni uyini eshigini ochib olib chaqirish harom bu. Umuman mumkin emas. Birov darvozasining teshigidan qarab bo'lmaydi, harom bu. Hatto Alloh Qur'onda birovni uyini chaqirishni o'rgatgan shu darajada muhimligi uchun chaqirasan, kutasan. Odatda 4 rakat namozni miqdorchi kutiladi. Sabab eng ko'p namoz 4 rakat-ku, to'g'rimi? Masalan, 4 rakatdan keyin to'xtaydi. O'z 10 rakat masalan peshinu. Masalan, bir odam namoz boshlagan bo'lsa, juda bo'lsa 4 rakat o'qiydi. Bitta chaqirgandan keyin 4 rakat miqdorchi kut, bu degani salkan 5 minut. Chaqirgandan keyin o'sha odam namoz boshlagan bo'lsa, tugatib bemalol chiqib ulgusin deydi. Keyin yana bitta chaqir deydi. Yana kutgun deydi. Keyin yana bitta chaqir deydi, yana kutgun deydi, chiqmasa indamay ketaver deydi. Hozir bizda 1 minutda 60 sekund bo'lsa 70 marta chaqir.